Selamun aleyküm. HTML kursumuzun navbette gidersin. Hoş geliyorsunuz. Bugün table'larını kurup çağımız. Table ne? Onu birinci kurup alalımız. Dedik biz de mazuyumuzu yazıp alalımız. Table. Hop, table'da uşa kakabıcı table yazıladı. Table açıladı. Yani bu bizde cadval. Cadval açılganı da keliyle bitti misol keltiraman Chrome'ga kirib hop Chrome'ga kiramiz bu joydan HTML table deb yozaman. Hop endi table'ni ko'radigan bo'lsak bizda nima? Masalan mana shu narsani yasaylik. Hop mana shu narsani yasaymiz. Bizda bu sal nimagan mana oddiy mana shu narsani yasamoqchi bo'lamiz. Ya'ni table bizda mana shunaqa yasaladi. Endi biz table ochganimizda rasmni o'zini olib olaman. Save images qilaman. Hop. Endi rasmni ko'ramiz. Hop, qanday yaxshilashtirildi. Mana bizda mana shu rasm deylik. Biz mana shu to'rtburchak narsa, ya'ni jadvalni ochishimiz uchun table tagi kerak bo'ladi. Va unda har bitta qator tr orqali belgilanadi. Ya'ni mana bu qator, mana bu qator va mana bu qator mana shular tr da, har bitta katak esa TD de belgilanadi. En ulanı hozir amalda ko'ramiz. Table açıldı bizde. Table'ın içinde bitta qator yozmoqchimiz. TR hamda bitta qator içinde ikkita katak açmoqchimiz. Yani ikkita TD yozamiz. Salom ve bu joyda dünya. Mana bizde ikkita kletka açıldı. Bitta uzun nima desa bo'ladi? Mana buni yo'lakchada. Xo'p, endi buni ko'ramiz. Open with live server qilib. Open with live server. Endi mana bu joyda ko'ramizki, bizda mana bunaqa ko'rinishda chiqdi. Xuddiki oddiy bir tekstga o'xshadi. Biz buni table degani bilishimiz uchun biz table'ga ya'ni ramka berib olamiz. Border. Borderni bir qilib qo'yganimizdan keyin mana bizda katak chiqadi. Ya'ni bitta uzunchoq nima dedik? Uzunchoq yo'lchaga ya'ni ikkita katakcha qo'yib beradi. Xo'p, endi biz yo'lchani yana ko'paytirmoqchi bo'lsak, mana shu tierni olamiz va buni ko'paytiramiz. Xo'p, bizda 3ta qator bo'lsa, mana 3ta qator 2ta kletkadan iborat. Xo'p, endi buni masalan biz sarlavha yoz uchun masalan kelinglar mana bu joyda ism va familiya yozamiz. Va mana bu birinchisidan nomer deb yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun biz mana buni oldidan th ochib olamiz. Sarlavha uchun th ishlatiladi. Endi mana shu th'ni kopya qilib bu joyga tashlab qo'yaveramiz. Endi birinchisida bizga nomer kerak edi. İkincisi de isim. Üçüncüsü de surname deyilik. Ve bunusunu name deyilik. Bana. Şimdi biz de th vazifasını kuramız. Th bizge avtomatikki bold veredi. Yani kalın rock. Ve hem de ortaya cöylesleri veredi. Bana eğer biz no diyen sözünü td'ye yazadigan bo'lsak, mana bu joydan, ya'ni td'de no so'zini yozamiz va farqini ko'ramizki, th bu o'rtaroqga va sarlavha uchun ishlatiladi. No esa oddiy bir kletkada tekst yozgandek bo'lib qoladi. Xo'p, buni o'chirib tashlaymiz. Hozircha bu bizga kerak.
Bunları hem salohaga o'xshatib yozish uchun biz td yozamiz. Ya'ni bu yerda 1 bo'ladi. Mana 1 raqam, mana bu yerda 2 bo'ladi. 2 ni biz 2 ni 3-chi qatorda joylashganligi uchun 3-chi qatorni birinchi elementga qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana shu joydan th va bu joyda 2. Ya'ni 3-chi qator mana shu birinchi kletkasi mana bu. O'shanda ko'ramizki, mana birinchi, ikkinchi kelyapti va biz ko'ramiz, mana buni o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni bironta ism yozishimiz kerak. İkinci qatorning ikinci elementiga murojaat qilamiz. Ya'ni mana ikinci qator va mana ikinci elementi. Buni Abdulloh yozib qo'yamiz. Va yonidagi familiyasini o'zgartirish uchun 3-chi kletkani bu yerda Yomov deb yozib qo'yamiz. Xo'p, endi 3-chi qatorni 2-chi va 3-chi elementlarni o'zgartirish uchun kaksikda mana shu joyga yozishimiz kerak bo'ladi. Misoli masalan misoli ham bu yerda Abdullayev deb yozaylik. Misol uchun mana shunday ko'rinishga kelsin. Endi ko'ramizki, biz hammasini to'g'ri joylashtirib oldik. Ya'ni table strukturasi shunday yasaladi. Xo'p, biz yana table'da ko'radigan narsamiz bor. Ya'ni mana e'tibor beringlar, bu bosh qismi bo'lyapti. Bu body qismi, deylik, bu oxirgi footer qismi. Bizda table'larda ham shular mavjud. Agar mana shu narsani to'g'ri yozmoqchi bo'lsak, buni t head tagini ichiga olib, mana shuni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni t head ichida header, mana bu header, ya'ni birinchi qator, bu t body, buni esa t foot deylik. Xo'p, ikkinchisini esa t body ga olamiz. T body buni ichiga tashlaymiz va uchinchisini, xo'p, buni ham olamiz, t foot ga tashlaymiz. Ya'ni bu aytayaptiki, t head bizda bosh qismini bajaradi, o'rta qismi body qismi t body bo'lsin va t foot qismi eng oxirgi qismi mana shu bo'lsin. Bizda hech qanday o'zgarish bo'lmaydi, lekin biz optimal yo'lda, ya'ni boshqa developer ham sizning kodingizni o'qimoqchi bo'lsa, tushunadigan holda yozdik. Agar biz mana bu t body t footlarni yozmasak ham bizda ishlayveradi. Endi kelinglar mana shu rasmdagi table'ni yasashga urinib ko'ramiz. Sal xirra ekan. Xo'p. Table bo'lar ekan bizga, biz mana bunaqa ikkitalik katak joylar yoki gorizontalga yoki vertikalga ikkita kletkani bitta qilishini hozir o'rganib olamiz. Keyin buni yasashni boshlaymiz. Xo'p, deylik, proyektimizga qaytamiz. Mana shu masalan Abdulloh bilan Mirsola aka uka bo'lsin va ularni familiyasi bitta bo'lsin. Ya'ni mana shu narsani qilishimiz uchun biz rowspendan foydalanamiz. Bizga mana bu Abdullayevni olib tashlash kerak bo'ladi. Ya'ni 3-chi qatorning 3-chi elementi bizga kerak bo'lmaydi. Uning o'rniga 2-chi qatorni 3-chi elementini pastga tushirib qo'yamiz. Ya'ni mana shu ikkita ma'lumotni bitta qilib qo'yamiz. Uning uchun biz ya'ni mana bu Kiyomovga, mana bu 2-chi qator 3-chi kletkamizga aytishimiz kerakki, row span, ya'ni pastdan o'ziga nisbatan, ya'ni bitta joy egallasin, ya'ni ikkita kletkaga egallasin. O'shanda biz ko'ramizki, row span 2. Buni amnolina qilamiz. Xo'p. Row span 2. Uchiqlagan bo'lsak. Xo'p. Xo'p, row span 2 yozdik, lekin bizda ishlamayapti.
Bunun sababi biz uje tifut ti badi qilib ularni belgilab olgandik. Endi ularni masalan ti badidagi ma'lumotni tifutga tushirish uchun ularni open qilish kerak, ya'ni ochish kerak. Mana shu narsani o'chiradigan bo'lsak, ha, endi mana ko'rsangiz mumkin, bizdagi Kiyomov Abdullayevning o'rniga ham ikkitaga joylashib oldi. Endi masalan qarayna, biz pastga qilishni o'rgandik, ya'ni mana shundan aytaylik, qator, ya'ni yana bir 5 ta qator bor. Unda familiyalar bor deylik. Ana. Xo'p, mana bu Kiyomovdan keyingi Abdullayevni o'chirib turaman. Bu bitta joy egalladi. Endi bizga masalan mana bu yerga bitta nom yozmoqchimiz. Ya'ni vertikalga, gorizontalga, uzun gorizontalga ikkita kletkani birlashtirmoqchimiz. O'shanda biz mana shu mana bu misollar, ya'ni 4-chi qator va 2-chi 3-chi kletkalarni birlashtirmoqchi bo'lsak, 4-chi qator 2-chi 3-chi kletkalarga, ya'ni 2-chi kletkaga Colspan 2 yozilsa va 3-chi kletkasini o'chirib tashlasa agar, bizda mana misollar bo'ldi va bu bitta kletkaga aylanib qoldi. Buni o'rtaga o'tkazish uchun biz TH dan foydalanishimiz mumkin. TH bizga ham bolt ham o'rtaga o'tkazib beradi. Xo'p, agar o'tkazmasdan ishlatmoqchi bo'lsa agar, uning uchun bizga CSS kerak bo'ladi. CSS ni hali keyingi darslarda ko'rib chiqamiz. Xo'p, endi o'sha rasmni yasaydigan bo'lsak, bizda rasm shunday ko'rinishda edi. Biz birinchi buni bitta tekst yozishimiz kerak ekan tepaga. Bularni o'chirib turaman. Mana bu TR'lar o'chib tursin. Xo'p. Va uzr, bitta yana bitta narsa qolib ketibdi. Bizda borderimiz mana bunda ko'rinishda, ya'ni qalin, buni yanada qalin qilsa bo'ladi. Masalan, mana buni chuqurlatgan bo'lsak, bizda borderimiz, ya'ni qalin bo'ladi. Borderimizni biz olib tashlashimiz uchun bizga border collapse kerak bo'ladi. U bizga style CSS dan keladi. Style'da border collapse degan narsa bor. Uni collapse qilib qo'ysak agar, bizda mana bunaqa chiroyli ramka qilib beradi. Xo'p, endi bu vazifada ham xuddi shunday ramka kerak. Endi ko'ramiz. Ma'lumotlarni o'chiramiz. Mana bu TR'lar o'chsin. Mana shu joygacha. Xo'p. Bu yerga bizga bitta qator kerak bo'ladi. Ya'ni mana average yozish uchun o'zi bitta qator bo'ladi va birinchi hamda 4-chi kletkamiz pastga tusharkan, 2-chi bilan 3-chi gorizontalga birlashar ekan. Bo'lmasa bitta, ikkita, uchta, to'rtta qator yasab olamiz. TR'dan masalan ichida ularni to'rttadan ma'lumot bo'lar ekan. TR ichida to'rttadan TD, ya'ni bularni kopya qilib to'rtta qo'yamiz va mana shu narsani to'rt marta kopya qilib qo'yamiz. Mana bizda mana shunday ko'rinishda bo'ladi va bunisida salom. Hop, bu yerda nima yozilgan ekan? Keladi, salom emas. Mana bu joyda. Buni o'chirib turamiz, buni ham o'chirib turamiz va birinchisi bizda bo'sh bo'lar ekan. Bularga hozircha AA deb yozib turamiz. Hammasiga hop, bunday qilamiz. Bizga kerakli joy belgilab olamiz. Mana shunda belgilaymiz.
alt bası belirleme ama şu ki a yazamızdı. Endi biz malumatımız görürüz bana. 4 katır 4 tane malumat ki ege bulundu. Endi bizge hazır ikinci katordan başlayıp average degen söz kereği bularken average ikinci katır bana bu average degen söz buladı. Bana average geldi ve bu joyda red ace degen söz kereği bularken hop üçüncüsü bize turadı çünkü onu horizontalga o'zgaradi. Red ice deb yozib qo'yamiz. O'shanda biz ko'ramiz va ana bizda mana shunaqa ma'lumot keldi. Endi hop bizda height bilan weight bo'ladi. Average ni pastida, ya'ni bitta klaytga tashlab height weight yozamiz. Mana bu birinchisini tashlab mana bu joyga height hop height hamda weight mana shuni yozamiz. O'shanda bizda mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi va red ice tagida joy qoldiriladi. Endi mails deb yozamiz. Mana bu ularni th olishimiz kerak ekan. Mana bu joyda ham th bo'ladi. Mana bu joyda ham th bo'ladi va height weight ham th bo'lsin. Mana bu joyda ham th. Mana bu joyda ham th bo'lsin. Xo'p, endi ko'ramiz natijani bizga mana bunaqa ko'rinishda olib chiqib berdi. Endi mana bu a la turaversan hozircha chunki bizda bu qolgan joylari oddiy tekst. Mana bu joylarni strukturasini yasaymiz hozir. Mana bu bo'sh joyni yashirish uchun biz hop, mana bu a'la, mana bu joyga bitta söz yozaylik, n'ga kattaroq qilish uchun. Mana bu oxirigiga salom deb yozadigan bo'lsak, o'shanda bizda mana n'ga kattaroq qildi, chunki mana bunga nisbatan. Endi mana bu ikkalasini yo'qotish uchun biz mana bu birinchisiga row span beramiz, ya'ni 2 ga nima qildiymiz? Nima desa bo'ladi, 2 ga joy olgan o'ziga nisbatan va mana bu pastdagi divini, ya'ni mana bu pastdagisini ham commentga olib turaman. Bizda mana shunaqa ko'rinishga keladi va mana bu average ni mana bunga qo'shish uchun men average ga call span beraman. Call span gorizontaliga 2 klaytka ol deyman va mana bu yonidagini o'chirib turaman. O'shanda menda mana bunaqa ko'rinishga keladi. Red ice ni ham xuddi birinchi va ikkinchi qator birinchi elementlarga o'xshab row span beraman. Red ice ga biz row span beramiz, 2 deymiz va hamda mana bu ma'lumotni o'chirib turamiz tagga ma'lumotni. Mana bizda mana shunaqa ko'rinishga keldi va strukturasi yasaldi. Mana bu oddiy tekstlarni yozib o'tirmadim. Hop, table bilan shunaqa ishlab qilsa bo'ladi. Endi esa listlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bizda listlarni hop OLT ga yozamiz. Ya'ni biz list ochishimiz uchun hozir uni nimaligini tushuntirib beraman. OL yozamiz. Hop, kelaylik Chrome'da bitta example ko'raylik. Bunga aytamiz list HTML deymiz. List nimaligini ko'ramiz. Rasmlarga ko'radigan bo'lsak, mana biz agar mana bunaqa narsalarni yasamoqchi bo'lsak, agar buni rasmda ko'ramiz. Mana shunaqa narsalarni yasamoqchi bo'lsak, bizlarga listlar yordam beradi. Xo'p, endi kelinglar amalda ko'ramiz shularni. Kodga kiramiz. Biz birinchi tablega o'xshab containerni OL orqali ochib olamiz. OL ochganimizdan keyin bizga listlar kerak bo'ladi. Li. Ya'ni bundan 3 ta qo'yib, masalan, salon, dunyo deb bunday qilaylik, undocha qo'yaylik va endi shuni biz ko'ramiz. Ya'ni mana salon, dunyo va mana bu undo. Mana bu uchlarni belgilab bo'lmaydi, ya'ni qaranglar mana. Bularni hammasini belgilayman. 1 2 3 lar belgilanmayapti. Ya'ni bu avtomatikki OL dan keladigan ma'lumotlar.
Endi biz OL içinde yani OL açıp mana bunda qilib yani listler yazıp geçsek bo'ladi. Uzur li deb yozamiz. Kelaylik mana shu narsani yana takrorlaylik. Xo'p, mana shu narsani o'zini ichiga yozamiz. Mana bu joydan yozamiz va mana bu joydan yozib ketamiz. Ichkariga kirib ketamiz. Ya'ni bizda keyin mana bunaqa ko'rinishga keladi. Endi masalan biz mana bunga 1 2 3 emas, dumaloqcha qo'ymoqchimiz. Ya'ni Chrome'da ko'rganimizdek kabi. Buning uchun bizga OL kerak bo'lmaydi. Biz uni o'rniga UL yozamiz. UL ichida li yozamiz. O'shanda ko'rishimiz mumkin mana shunaqa ma'lumotlar. Endi demo yozamiz. Alaykum yozamiz. Bundoq qilamiz. Ha, endi bu yerga любой narsa yozsa bo'ladi. Mana ko'rishimiz mumkin, bizda mana bunaqa ko'rinishiga keldi. Ya'ni UL orqali biz mana shunday nuqtalar qo'yishimiz mumkin. Endi bu yerda xo'p, ancha list tarsan, so'raymizmi? Mana shunaqa style bu CSS da o'tiradigan narsalar, agar dumaloq qilmoqchi bo'lsak, mana shunday yozishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi ko'rinishda bizda UL da to'rburchak chiqdi, ya'ni OL ichiga kirib ketgani sababli u ya'ni to'rburchak shakliga kirib qoldi. Mana ko'rishingiz mumkin, bizda hozir to'rburchak va agar UL ni Adel ni ichiga li orqali yozadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, bizda dumaloq chiqadi. Mana shu ko'rinishiga kelib qoladi. Endi buni ham xohlagancha yozishimiz mumkin. Buni ichiga OL yozishimiz mumkin, farqi yo'q. Endi savol tug'ilishi mumkin. OL, ya'ni mana bilan o'chib turaylik. Xo'p, mana bilan ketadi. Va mana bu ham ketsin. Mana bizda mana shu ko'rinishda bo'lsin. Ya'ni 1 2 3 larni A B C qila olamizmi deyishimiz mumkin. OL mana UL OL taglarining ichiga biz type yozishimiz mumkin bo'ladi. Type yozganimizda mana o'zi bizga ko'rsatib turadi. Ya'ni katta harflar yoki kichkina harflar yoki i yozsak agar rim harfiga oladi. Kichkina i yozsak ham rim harfiga oladi. Ya'ni rim soniga. Bir yozadigan bo'lsak oddiy sonlar. Keling, katta i yozamizda va ko'ramiz. Mana bizda natijamiz xuddi shunday chiqadi. Ya'ni 1 2 3 deb rim sonlarida chiqazib beradi. Agar mana shu joydan biz masalan A yozadigan bo'lsak, bizga A B C chiqazib beradi. Tabiiyki, masalan bizda type masalan sonlar bo'lsin va uni start degan atributi bor. Start masalan 5-dan boshlab sanasin demoqchi bo'lsak, mana 5 6 7 deb boshlab ketadi. Ya'ni bu listlar atributiga ishlatiladigan metoddir. Xo'p, yana UL ni style'lar bo'ladi, ya'ni style'lar hali o'tiladi. Biz list style type'larni ko'ramiz. Ya'ni biz mana bu joyda ko'rishingiz mumkin, nima deb yozish, ya'ni Armeniyani yozadigan bo'lsak, bizda armancha sanoq sistemasida, ya'ni armancha ko'rinishda chiqazib beradi. Mana masalan, mana bu li ni ko'proq yozadigan bo'lsak, mana qanaqadir armancha iroglifflarda chiqazib beryapti. Endi Armeniyan emas, mana masalan bu joyda ko'radigan bo'lsak, disk, ya'ni mana square symbol, inherit, ya'ni ko'radigan bo'lsak, masalan lower greek yozadigan bo'lsak, biz qanaqadir greckiy simvollarda chiqazib beradi. Ularni yana ko'rishimiz mumkin. Eng asosiysi bizga kerak bo'ladigan narsa, ya'ni bu square, ya'ni to'rburchak qilib beradi bizni dumaloqlarimizni va disk, ya'ni disk yoziladi. Disk dumaloq qilib beradi xuddi default qiymatiga o'xshab va nan yoziladi. Nan yozganimizda bizda hech nima ko'rinmaydi.
Manuslar list atributları. Endi listler kabi bizde DL, DT hamda DD tagler ham mavjud. Yani biz OL, UL deb açmamızda DL deb açamız. DL ve hamda bunu içide DT, DT'ni içide yoki DT'dan taşkardı deylik. Hop. DT'dan taşkardı. DD yazdı. Endi bundan farklarını az görəmiz. Bir yerde salam yazalım. Ve mana şu joyga dünya yazalım. Endi mana şu kodlarımızı görəmiz. Yani bizde mana salam hem de dünya. Biz DT bilan yazılan sözümüz xuddi ki salohaga o'xshab qoladi ve dünya yani DT DD'ye yazadiganimiz abzatsdan boshlanadi. Yani mana bu ikkita barmoq izi deyiladi. Mana shunaqa joydan boshlanadi. Endi hop kelinglar mana shu narsani copy qilamiz va yana tashlaymiz. Mana uchta tashladik. Ya'ni bizda mana shunaqa salom dunyo xuddi dialogda uchraydigan narsaga o'xshab, masalan, mana bu joyda men va so'zi, keyin masalan o'rtog'im kemuni so'zi mana shunaqa dialoglar yozish uchun eng zo'r variant mana shu bu OL, bu UL, bu DL, ya'ni listlar to'plami. Bularga ham bemalol stylda ishlatib va o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilan Abdulloh bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.